أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Arab alifbosi darsimizdan Qur'oni Karimni o'qishni o'rganayotgandik sizlar bilan birgalikda. Bugun inshaalloh sizlar bilan Takafur surasini o'qishni o'rganamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhaakumut takafur. Demak, birinchi harfimiz fatha a, a, a yammas, a, al. Undan keyingisi sukunlik lam. Al ha ha ha. Bu ha harfimiz, ha harfi, ha ha. Fathalik va ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Maddi tabiiy bor. Al ha. Al ha kum. Kum zamiri bu dommalik. Al ha ku mu. Alha ku komas ku mu birda mu harfdan keyin ta harfga ulab o'qiymiz. Bu yerda alif lam o'qilmay qoladi chunki shamsiya. Alha kumut alha kumutta ta harfda nima bor? Ta harfimizda tashdid bor. Uni albatta unga e'tibor berishimiz kerak. Alha kumut Alha kumut ha deb aytilmaydi. Ha. Ha. Alha kumut ta. Alha kumut ta. Ka. Ka harfdan keyin nima bor? Ka harfimiz fathalik va undan keyin alif bor. Alha kumut ta. Alha kumut ta. Ka. Alha kumut ta ka. Alha kumut ta ka. Sur. Fa harfga e'tibor beramiz. Sur deb qo'ymaymiz. Ha? Fa harfi fa ya'ni tilimiz biroz tepangi tishimizdan biroz atroflicha keladi. Tepangi tishimiz bo'lsa va la, la ya'ni tilimizni uchi bu yerga keladi. Biroz sal chiqadi, o'ta ham chiqib ketmaydi va orqada ham qolmaydi. O'ta ham chiqib ketsa fa o'ta xunuk holat bu mahad. Sa de mahraj emas. Agar tashqa ichkarida tursa sa bo'lib qoladi. Bu ham boshqa harfga aylanib ketadi. Biroz fa fa deb nutq qilishimiz kerak. Sur sur deb nutq qilamiz. Alhaakumut takafur. Hatta undan keyingi harfimiz nima? Hatta. Ha harfi fathalik, ta harfimiz tashdidlik. Hatta. Hatta ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Hatta. Hatto demaymiz. Ta harfni toga aylantirib yubormaymiz. Hatto deb bu xato. Hatta. Hatta. Za harfi, zay harfi. Zur, za harfimiz dommalik. Zur, ro harfni sukun bilan nutq qilamiz. Yo'g'on harf. Zur. Zur. Tu, tu, mu. Ta harfimiz dommalik, mim harfimiz ham dommalik. Tu, to demaymiz. Tu yam demaymiz. Tu. Tumul. Tumul. Hatta zur tumul. Tumul desak ham xato bo'ladi. Yoki tumul desak ham xato bo'ladi. Naqobir. Ma mim harfimiz fathalik. Ma. Qo. Qo harfimiz nima? Yo'g'on harf. Qo. Birinchi darajalik. Maqo. Qo. Qi. Qu. O'tganmiz. Naqobir. B harfimiz kasralik, bi va ro harfimiz esa fathalik. Buni biz sukun holatdan nutq qilamiz. Bir ingichka. Ingichka o'qiymiz. Bir. Bir. Agar qo'shib o'qisak, naqobiro deb o'qib ketishimiz mumkin. Naqo unda ro harfda yo'g'on qilamiz. Naqobiro kalla deb. Bu yerda biz sukun bilan nutq qilamiz. Naqobir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla kaf harfimiz bor va undan keyin lam harfi tashdidlik, kaf harfimiz fathalik, kalla va lam harfidan keyin nima bor? Alif bor. U alifni
ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Kalla, kalla. Sa harfi sin, sotmas, sovfamas, sa, sau, sawfa, sawfa. Kalla sawfa. Sa harfi fathalik, vav harfi sukunlik, sau, fa, fa harfi esa fathalik. Ta harfimiz fathalik, undan keyin sukunlik ayn. Ta, ta, a, a, i, u o'tkamiz bu harfda. Ta, la, mun, ta, la, mun, ta, la, mun. Ayn harfda bildirishimiz kerak. Ta, ta, la, mun. Oxiridagi nunni ham bildirishimiz kerak. Lam harf fathalik, mam harfimiz dommalik, nun harf fathalik, lekin sukun bilan nutq qilamiz to'xtaganimizda. Ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun. Thumma, sa harfiga e'tibor beramiz, summa deb qo'ymaymiz. Thumma, thumma, mim harfda ushlab turamiz. Ikki harakat miqdorida thumma, thumma, kalla, thumma, kalla, sawfa ta'lamun. Kalla harfam nima fathalik va lam harfimiz tashdidlik, undan keyin alif bor. Kalla, kalla, sawfa ta'lamun va yuqoridagi oyat takrorlanyapti. Sawfa ta, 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 ta harfim fathalik, ayn harfimiz sukunlik, ta, ta, lamun, ta, lamun, nun harfda bildiramiz sukun holatda. Demak, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla, yana kaf harfimiz, lam harfimiz tashdidlik va undan keyin alif bor, ikki harakat miqdoriga cho'ziladi. Kalla, kalla, law, law, lam harf fathalik, vav harfni bildirishimiz kerak. Law, law, ikki lavimiz birlashadi. Law, law, ta'lamuna, ta, ta harf fathalik, sukun, ya'ni ayn harfimiz sukunlik, ta'lamu. Bu yerda esa nun harfini nima qilamiz? Fatha bilan o'qiymiz, chunki bu nima? Jumlamizning oxirida emas, o'rtasida kelyapti. Law ta'lamuna ilmal ay, ayn harf kasralik, ay, il, lam harfimiz sukunlik, ilma, ilma. Birdan nima qilamiz? Lamga qo'shib o'qiymiz, chunki bu qomariyalardan. Ilmal, ilmal, yaqin. Qof harfda bildirishimiz kerak. Ya harfimiz fathalik, ya, yo emas, yoqin emas, yoki yoqqin emas, yoki yog'in emas, ya, qin, yaqin. Nun harfda esa sukun bilan o'qiymiz. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ. لام حرفه لا فتحلك، تا حرف مزم فتحلك، لا تا را حرف يغان فتحلك يغان. لَتَرَو، لَتَرَو، لا تا را، لَتَرَو. وو حرف ضمالك وو، ون نون حرف مز تشتيتلك فتحلك، نون حرف تا قلنا قلب ترامز وشب ترامز. لَتَرَوُنَّ، لَتَرَوُنَّ بردان لام حرف كا بغلب وقيمس. لَتَرَوُنَّ الجحيم. جا جا دي بلدرش مز كري تلمز دي ورتستان چقاد. جا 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 يم بو ميدا. جا يوكي جا يم بو ميدا، يوكي شا يم بو ميدا. لَتَرَوُنَّ الجحيم، جحيم، جحيم. ح حرفته أنا بيلدرش مسكيرك. شو جا حرف مس جيم جيم ح حرف مس جا حرف مس فتحلك، ح حرف مس زيسا كسرالك. جا حيم ميم حرفنا أنا بيلدرامس. جحيم.
جحيم لترون الجحيم ثم ينا ثا حرف كيلد ثا ثا ثم ثم دب قيميمس يوكي ثم دب اتيم تلمزي كوب چخارو عالميمس براس ثم ميم حرف تا وشب ترامس ثم ثم لا ترى ها لا ترون خدت aldingi harfda aldingi kalimadek faqat unga ha qo'shilgan fathalik ha va mada bor la tarawunha la tarawunha ha ta harfimiz fathalik ro harfimiz ham fathalik vav harfimiz dommalik nun harfimiz tashdidi bor ushab turamiz unha ha ثم لترونها ها عي عين حرف فتح لك يا حرف بيلدرامز عي عي يا حرف سكون حالته بيلدرام عي نل نون حرف فتح لك بردان لام حرف كي باغلب وقيمز نل يقين يا حرف مس فتح لك قاف حرف مس كسر لك يا قي قاف حرف انا بيلدرش مس كريك يقين يقين ثم لترونها عين اليقين ثم ينهد شندك ثم ثم لا تو لا حرف فتح لك تو حرف مزيسة نما سكول لك تو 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 مس طامس بو تو لترون لا تس لا تو لا توس سين حرفمز سكولك بيلدرامز لا توس بيلدرامز حمز قلامز لا توس آ لا توس آ لون لام حرفمز ضمالك نون حرفمز تشتيتلك وشاب درامز لا لون لا توس آلون لا توس آلون ثم لا توس آلون يو يا يو يا حرف فتح لك واو نكين سكون لك واو بار يو يو مس يو خطابو يوكي يو مس يو يو ما ميم حرف فتح لك يو ما اي بيد كحمزة مس كسر عليك كده يو ما اي ذين يو ما اي ذين ذا الحرف نين ذا حرف نين أصل داقي تنوين دا أنا قلب وقيمس چونكي تنوين قندي اندن كينج حرف قايسة عين حرف ديمك يعني بيتا حرف قوشلده بز درسمز باشدن چون ترك اليابز تنوين حرف لارجي يوكي نون حرف كي سكولك نون حرف كي دن كيجن ألف كيسة أنا قلب وقلناد ها كيسة أنا قلب وقلناد خا كيسة عنق قلب وقلناده غا كيسة عنق قلب وقلناده معنى عين كيسة عنق قلب وقلناده عين كيسة عنق قلب وقلناده و حا كيب قوسهم عنق قلب وقلناده دمك عنين يومئذين يومئذين عنين عين حرف فتح لك نون حرف كسر لك عني عني بردان نون حرفية بغلب وقيمس چونك شمسية عنين نون حرفا نشب درامز عنين نعيم عنين نعيم شنو هاللقة اين برقلاشب وقيمس بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين
Mana shu yerda to'xtashligimiz kerak. To'xtamasdan o'tib ketmaymiz. Hech qanday shoshilib tez o'qiyotganda kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin la tarun. Buni o'qishimiz noto'g'ri. Shuning uchun ham jumhur mufassirlar aytadiki, jumhur mufassirlar hamma mufassirlar aytadiki, bu yerda to'xtash kerak. Chunki gap bo'ldi, bu yerda tugadi. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Yo'da tugadi. Bu yerdagi keyingi jumla esa qasam bilan boshlanyapti. Bunga javob emas. Buni javobi mahzufda. Bunga javob emas. La bu yerda la muqasam. Vallohi la tarawunnal jahim. Allohga qasamki sizlar jahannamni albatta ko'rasizlar. La tarawunna bu yerda shuning uchun qo'shib o'qimaymiz, albatta to'xtaymiz. Tez o'qiganimizda ham, sekin o'qiganimizda ham. Ya'ni tez o'qiyatsak la kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim deb o'qib ketmaymiz. Albatta ilmal yaqin to'xtaymiz. Tez o'qisak ham ilmal yaqin la tarawunnal jahim deb boshlaymiz. La tarawunnal jahim ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم هذا ما عندي إن أحسنت فمن الله وإن أسأت وأخطأت فمني ومن الشيطان أسأل الله لنا ولكم العافية Shuning bilan mana shu yerda bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.